Assalomu alaykum azizlar. Sizlarga O'zbekiston magazinidan qilingan yangi yil bozorini ko'rsatmoqchiman. Bu albatta yarmi-yarmini qilib bo'lganmiz. Keraklilarini bugun olib keldim. Magazindan oldim, bozordan emas. Bozordan ancha arzon. Bozorda albatta ancha arzon bo'ladi ular. Lekin sifatini aniq ayta olmayman. Bozorda oldim. 434 minglik bozor. 434 mingga nimalar keladi O'zbekistonda? Chet elda emas, O'zbekistonda. Mana bunaqa dark toza shokolad oldim, merci. Alyonka, krember, selshbrod. Mana bu bodom ustiga shokolad qilingani. 22,5 ming. 300 gram ekan bu. 200 gramga yaqin. Murch, smetana, nok, banan, 2 xil mandarin, kattasi kichigi, olma. Mana bundan adashmasam bu ustiga qulupnayli shokoladdan xurmoyiga qilingan. 2 xloposhkila, mayonez, mana shular. Shu ko'rgan narsalarim 434 ming bo'libdi. Qani,